Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilanmi Olimjon? Kanalimga xush kelibsizlar. Xabaringlar bor, yaqinda shov-shuvga aylangan, sekin-sekin judayam jiddiylashib borayotgan koronavirus haqida gaplashamiz. Shu haqda oxirgi ma'lumotlar bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Koronavirus epidemiyasi bilan bog'liq vaziyat og'ir va epidemiyaning cho'qqisi hali oldinda. Xitoy Sog'liqni saqlash vazirligi ana shunday bayonot tarqatdi, deya xabar bermoqda Anadolu agentligi. Ta'kidlanishicha, olimlar yangi shtamm haqida ko'p narsa bilishmaydi va uning mutatsiyaga uchrashi mumkinligini aytishmoqda. Kasallik dastlabki bosqichda, ya'ni hali hech kimga hech qanday belgilari ko'rinmagan bosqichda ham odamdan odamga yuqishi mumkinligi aniqlandi. Og'ir ko'rinishdagi zotiljamni keltirib chiqarayotgan yangi koronavirus yuqqanlar soni 2000 dan oshdi va vafot etganlar soni 60tadan ko'pni tashkil qilmoqda hozircha. Kasallikning o'chog'i hisoblanuvchi Uxan shahrida dori-darmonlar va himoya vositalari yetishmayapti. Xitoy bunday mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda yetakchi bo'lsa-da, bayram munosabati bilan korxonalarning ishi to'xtab qolgan. Shaharda karantin joriy etilgan. Qozog'iston koronavirusdan himoyalanadi. 26 yanvar kuni Qozog'iston bosh vaziri Asqar Mamin mamlakat hududida koronavirus tarqalishining oldini olish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Bosh vazirning ta'kidlashicha, mamlakat prezidenti Qosim Jo'mart Toqayev koronavirusning Qozog'istonga kirib kelishining oldini olish bo'yicha choralar qo'llash borasida qat'iy ko'rsatmalar bergan. Yig'ilish yakunida 10 banddan iborat bo'lgan choralar belgilandi. Xususan, davlat chegarasidagi o'tish punktlarida, shu jumladan havo, avtomobil va temir yo'l transporti obyektlarida sanitariya, epidemiologiya va migratsiya nazorati kuchaytiriladi. Xitoydan qaytgan barcha qozog'istonliklar tibbiy nazoratga olinadi. Xitoyga xizmat safarlari cheklanadi. Shuningdek, shaxsiy yoki sayyohlik maqsadidagi safarlardan tiyilish tavsiya etiladi. Bundan tashqari, xitoylik tranzit yo'lovchilar uchun Qozog'istonda 72 soat vizasiz bo'lish tartibi to'xtatiladi. Xitoyda qolib ketgan Qozog'iston fuqarolariga konsullik yordami va boshqa yordamlarni ko'rsatish ishlari kuchaytiriladi. Shu jumladan O'zbekistonga ham qaytarib olib kelingan talabalarni ham kuchli nazoratda tekshirib, keyin kirgizilyapti. Hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. Xudo xohlasa, yana yangiliklar bilan o'rtoqlashib boraman. Hozir bundan keyingi videomda koronavirus haqida o'sha belgilari haqida ma'lumot beraman. Omon bo'ling. Yaxshilikda ko'rishaylik. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr, sog' bo'ling.